Mana qo'yni tug'ilgan kuni edi mana. To'rt yeyapti. Ko'rmagan shu narsamiz qoluvdi, shuni ham ko'rdi. Ko'rganingiz uchun bitta layk bosing, подписка bo'lmagan bo'lsangiz, обязательно bosib qo'ying. Kommentga ketdi. Qo'y, bor endi ko'la olib kel. Hammasi bir kunda tug'ilganmi? Qo'y, брат, rahmat, boring ichishga nimadir olib keling. Qo'yi tug'ilgan kuniga havas qilaman deb o'ylamagandim. Qo'ylar ham, qo'ylar ham dunyoga kelganini his qilyapti. Voy, qo'y, jigar 50 gramm qo'yib yuboring endi. Ko'rmaganim qo'yi tug'ilgan kuni qoluvdi o'zi. Qo'y, kechqurun qo'y go'shtidan qaynatma.